assalomu alaykum bbc o'zbek xizmatining podkasti hamas harakati yetakchilari kimlar hamas 7 oktyabr shanba kuni erta tongda isroilga qarshi keng ko'lamli va puxta o'ylangan hujum uyushtirgandan beri butun dunyo isroil razvedka idoralarini dog'da qoldirgan bu tashkilot yetakchilari bilan qiziqmoqda g'azo sektorini nazorat qiluvchi falastin jangari guruhi bo'lmish hamasning ko'plab yuqori martabali shaxslari ba'zan ommaviy axborot vositalarida yuzlarini yashirgan holda paydo bo'ladi tashkilotning bir qancha nufuzli a'zolari esa umrlarining ko'p qismini isroil razvedka xizmatlaridan yashirinib o'tkazgan biroq bu ulardan kamida ikkitasi rossiyada izzat ikrom bilan qabul qilinishiga to'sqinlik qilmadi bbc hamasning eng ko'zga ko'ringan yetakchilari siyosiy arboblari va izziddin al qassam brigadasining harbiy qo'mondonlari bilan tanishtiradi muhammad doif dofning haqiqiy ismi muhammad diab al masriy shuningdek abu xolid yoki ad doyif nomi bilan ham tanilgan u hamasning harbiylashtirilgan qanoti izziddin al qassam brigadasiga rahbarlik qiladi u bir ming to'qqiz yuz oltmish beshinchi yilda g'azoda tug'ilgan falastinliklar uning hamasning miyasi deb atashadi isroilliklar uni o'lim xabarchisi yoki to'qqiz jon bilan kurashuvchi sifatida bilishadi doif g'azo islom universitetida bakalavr darajasini olgan talabalik yillarida u aktyorlikka umuman teatrga mehr qo'yganligi bilan tanilgan va hatto u yerda teatr guruhini ham tuzgan bir ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yilda hamas tashkil etilgani e'lon qilinganida doif birinchilardan bo'lib uning safiga qo'shildi ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yilda u isroil hukumati tomonidan hibsga olingan va o'n olti oyni sudsiz va tergovsiz panjara ortida o'tkazgan shunchaki hamas harbiy apparatida ishlagani uchun qamoqxonada doif zakariyo ashshorbagi va saloh shahada bilan isroillik askarlarni qo'lga olish maqsadida xuddi shu al qassam brigadasini hamasdan alohida tuzishga kelishib oldi qamoqdan ozod bo'lgan doif turli xil izziddin al qasam brigadalarini yagona harbiy tuzilmaga birlashtirdi va bir necha brigadalar rahbarlari bilan birga uning asoschilaridan biriga aylandi shuningdek u nazorat o'tkazish punktlarini chetlab o'tib isroil hududiga kiradigan tunnellar qurish sxemasini ishlab chiqdi va yana ko'proq raketalar bilan hujum qilish taktikasini yoqlardi biroq unga qo'yilgan eng jiddiy ayb ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yil boshida terror hujumlari uchun bomba yasagan avtobus portlashida o'shanda taxminan ellik isroillik halok bo'lgan yahyo ayyoshning o'ldirilishiga javoban bir qator javob operatsiyalari rejasini ishlab chiqqani va uni amalga oshirishga rahbarlik qilgandir shuningdek 1990 to'qqiz yillar o'rtalarida uchta isroillik askarni asirga olish va o'ldirishda ishtirok etgan 2000 yilda isroil rasmiylari uni qo'lga olib yana qamashdi ammo doif ikkinchi intifoda boshida qochishga muvaffaq bo'ldi o'shandan beri u deyarli hech narsa ma'lum emas u o'zidan iz qoldirmaslikka harakat qiladi doifning faqat uchta surati isroilliklarga ma'lum biri ko'p yillar oldin u hali juda yoshligida olingan boshqasi uning yuzi niqob bilan yashiringan uchinchisida faqat uning soyasi ko'rinadi uning hayotiga ki qilingan ko'plab suiqasdlardan eng jiddiysi ikki ming ikkinchi yilda bo'ldi doif mo'jizaviy bir tarzda tirik qoldi ammo yaralangani natijasida bir ko'zidan judo bo'ldi isroil rasmiylariga ko'ra boshqa suiqasd urinishlari natijasida u bir oyog'i va qo'lidan ham ayrilgan shuningdek gapirishga qiynaladigan bo'lib qolgan 2014 yilda isroilning g'azo sektorida qariyb 8 hafta davom etgan operatsiya chog'ida isroillik harbiylar uning xotini va ikki farzandini o'ldirgan biroq doifning o'zi yana qochishga muvaffaq bo'lgan u masxaraboz spektaklida shu nomdagi obrazni o'ynagani uchun abu holid laqabini ham olgan haqiqiy abu holid tarixiy shaxs bo'lib ilk o'rta asrlarda yashagan shaxsdir doif so'zining o'zi arabcha mehmon degan ma'noni anglatadi hech yerda muqim turmagani uchun u o'ziga shu taxallusni olgan isroil razvedka xizmatlari uni topa olmasligi uchun har tunni yangi joyda o'tkazadi marvan issa marvan issa yoki soya odam muhammad doyfning o'ng qo'li u Ziddin al qassam brigadasi bosh qo'mondoni o'rinbosari hamas siyosiy kengashi va harbiy byurosi a'zosi birinchi intifoda vaqtida hamas bilan aloqalari tufayli isroil razvedka xizmatlari issani 5 yil hibsda ushlab turgan isroilda u tirik ekan hamas bilan intellekt urush g'alaba bilan tugamasligini bilishadi chunki issa plastmassadan metal yasay oladigan darajada aqlli yoshligida u yaxshi basketbolchi bo'lishga umidlar bor edi biroq uning sport karyerasi natija bermadi chunki ming to'qqiz yuz sakson yettinchi yilda isroil razvedka xizmatlari tomonidan hamas bilan aloqadorlikda ayblanib hibsga olingan edi oradan o'n yil o'tib ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilda bu safar falastin ma'muriyati tomonidan yana hibsga olindi va uch yildan so'ng ikki minginchi yilda ikkinchi intifada boshlanganida ozod qilindi qamoqdan chiqqandan keyin issa al qassam brigadasi harbiy tuzilmasini rivojlantirishda muhim rol o'ynadi hamasdagi yuqori mavqei tufayli u isroilning eng ko'p qidirilayotganlar ro'yxatiga kiritilgan ikki ming oltinchi yilda hamas harbiy rahbariyati yig'ilishida isroil razvedka xizmatlari unga suiqasd uyushtirdi natijada issa og'ir yaralangan ammo tirik qoldi 2014 ming va 2021 ming yillarda g'azo sektoriga to'liq miqyosli bosqinlar paytida isroil uchoqlari uning uyini 2 marta nishonga olib vayron qildi natijada Isaning ukasi halok bo'ldi uning o'zi yana o'limdan qutulib qoldi u isroil tomonidan ozod qilingan mahbuslar falastin rasmiylari bilan ko'rishganda olingan guruh fotosuratida paydo bo'lguncha ya'ni ikki ming o'n birinchi yilgacha razvedka xizmatlari uning tashqi ko'rinishini ham bilmas edi o'shanda isroil besh yildan ortiq vaqt hamas qamoqxonasida -sa saqlangan askar gilad shalit evaziga ming mahmusni ozod qilgan edi u shuningdek isroil razvedka xizmatlariga abu al bara nomi bilan ham ma'lum ular uning so'nggi 10 yil ichida bir qator hujumlarni jumladan oxirgi hujumni tayyorlashda shaxsan ishtirok etganiga shubha qilishmaydi hamasning zarbasi qanchalar kuchli bo'lgani bunday keng ko'lamli bosqinning qanchalik tashkil etilganligi va zarba beruvchi bo'linmalarning razvedka va texnik yordam guruhlari bilan aniq muvofiqlashtirilganligi shuningdek jangarilarning aholi punktlari va harbiy obyektlarga bostirib kirishi bularning bari isroilliklarga ko'ra soya odam ushbu operatsiyani rejalashda ishtirok etganidan dalolat beradi <laughs> yahyo sinvar hamas harakati yetakchisi va uning g'azo sektoridagi siyosiy byurosi rahbari yahyo ibrohim as sinvar ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yilda tug'ilgan u isroilning ehtimoliy agentlarini aniqlash va isroil razvedkasi va razvedka xizmatlari a'zolari ortidan josizlik qilish uchun majd nomi bilan mashhur hamas xavfsizlik xizmati asoschisidir sinvar uch marta hibsga olingan birinchi marta ming to'qqiz yuz sakson ikkinchi yilda to'rt oy ma'muriy qamoqqa olingan ming to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yilda sinvar uchinchi marta hibsga olindi 4 marta, Bırak, yetkende, şalit, uçun, va to'rt marta umrbod qamoq jazosiga hukm qilindi biroq u jazo muddatini o'tayotganda isroillik askar gilat shalit hamas tomonidan asrga olingan edi shalitning taqdiri isroilda katta shov shuvga sabab bo'ldi uni qo'llab quvvatlash uchun ko'plab keng ko'lamli namoyishlar uyushtirildi va mamlakat hukumati uni ozod qilish uchun har qanday chorani ko'rishga tayyor edi alaloqibat 5 yildan ko'proq vaqt o'tgach 2011 yilda u garovdan qutqarildi va isroil qamoqlarida jazo o'tayotgan mingdan ortiq falastinlikka almashtirildi ular orasida hamas va fathning boshqa a'zolari bilan birga yahyo sinvar ham bor edi ozodlikka chiqqandan so'ng u harakatning ko'zga ko'ringan yetakchilari qatorida yana hamas siyosiy byurosida o'z o'rnini egalladi ikki ming o'n beshinchi yil sentyabr oyida aqsh kongressi sinvarni xalqaro terrorchilar ro'yxatiga kiritdi ikki ming o'n yettinchi yil o'n uchinchi fevralda u ismoil xaniya o'rniga g'azo sektoridagi hamas siyosiy byurosi rahbari etib saylandi abdullo barg'usiy barg'usiy 1972 yilda quvaytda tug'ilgan ammo ko'rfasdagi ikkinchi urushdan keyin 1990 yilda iordaniyaga ko'chib o'tgan iordaniya fuqaroligini olgach u janubiy koreya universitetiga o'qishga kirdi va uyerda, davamada, uyerda, u yerda 3 yil davomida elektrotexnika bo'yicha tahsil oldi u yerda u portlovchi moddalar ishlab chiqarishni o'rgandi lekin oxir oqibat unga falastinga kirishga ruxsat berilganini bilgach diplom olmadi atrofdagilarga uning bomba tayyorlash mahorati sir bo'lib qoldi bir kuni g'arbiy sohildagi chekka hududga borib amakivachchasi bilol al barg'usiyga nima qila olishini ko'rsatdi bilol ko'rganlarini qo'mondoniga aytgach abdulloh barg'usiyni asqassam brigadasi safiga taklif qilishdi u yerda abdulloh muhandis laqabini oldi chunki u nafaqat detonatorlarni tayyorlardi balki portlovchi moddalar va kartoshkadan zahar ishlab chiqarishni ham yo'lga qo'ydi barg'usiy o'z shahrining omborlaridan birida harbiy zavodni jihozlagan ikki ming uchinchi yilda u isroil maxsus kuchlari tomonidan tasodifan hibsga olindi va uch oy davomida so'roqqa tutildi barg'usiy o'nlab isroilliklarning o'limida shaxsan javobgar ekanligiga ishoniladi va unga qarshi ikkinchi sudda ko'plab qurbonlarning oila a'zolari ishtirok etdi u isroil adliya tarixidagi eng uzun qamoq jazosini oldi ehtimol butun adliya tarixida oltmish yetti karra umrbod qamoq jazosi va yana besh ming ikki yuz yillik qamoq jazosi bir muncha vaqt u bir kishilik kamerada saqlangan ammo u yerda ochlik e'lon qilgach uni kameradan chiqarishdi barg'usiy qamoqxonada xuddi shu nomdagi kitob yozib o'zini soya shahzodasi deb atagan u yerda u o'z hayoti va boshqa mahbuslar bilan qilgan ishlari haqida gapiradi isroil harbiy nazorat punktlari orqali portlovchi moddalarni olib o'tishi masofadan turib portlatishlar va hokazo <laughs> ismoil haniya abu al abd laqabli ismoil Abdussalom haniya falastinlik qochqinlar lagerida tug'ilgan u hamas siyosiy byurosi va g'azodagi falastin ma'muriyati hukumatini boshqaradi ikki ming oltinchi yildan beri bosh vazir lavozimida ishlab keladi ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yilda isroil uni uch yilga qamadi va bir muddatdan so'ng xaniya bir qator hamas yetakchilari bilan birga isroil va livan o'rtasidagi neytral hudud bo'lgan marj az zuhurga olib ketilib u yerda yana bir yil o'tirdi shundan so'ng u g'azoga qaytib keldi va ming yilda hamas harakatining ma'naviy rahbari shayx ahmad yasinning kotibi va o'ng qo'li bo'ldi bu uning mavqeini sezilarli darajada mustahkamladi 2006 yil 16 fevralda hamas haniyani falastin bosh vaziri etib tayinladi va u o'sha oyning 20 kunida o'z lavozimiga kirishdi bir yil o'tib haniya hukumati falastin milliy ma'muriyati prezidenti mahmud abbos tomonidan tarqatib yuborildi biroq hamas bu qarorni noqonuniy deb e'lon qildi va vazirlar mahkamasi o'z ishini davom ettiraverdi hamda g'azo sektori ustidan amalda nazoratni qo'lga oldi u yerda hokimiyat uchun qonli kurash abos boshchiligidagi fath harakati g'azodan haydab chiqarilgunga qadar bir hafta davom etdi biroq o'shandan beri xaniya bir necha bor fathni sulhga chaqirgan ikki ming o'n yettinchi yil oltinchi may kuni u hamas siyosiy byurosi rahbari etib saylandi va aynan shu maqomda ikki ming yigirma ikkinchi yilda rossiyaga bordi va u yerda tashqi ishlar vaziri sergey lavrov tomonidan qabul qilindi hamas tashqi siyosatda rossiya bilan ko'plab mushtarak pozitsiyalarga ega dedi lavrov u davlat dumasi deputatlari bilan ham gaplashgan va hatto qozonga borib u yerda tatariston rahbari ruslan minnixanov bilan ham uchrashgan to'rt yil avval aqsh davlat departamenti haniyani terrorchi deb e'lon qilgan edi xolid mash'al xolid mash'al ya'ni abu al valid 1956 to'qqiz yuz ellik oltinchi yilda g'arbiy sohildagi silvat qishlog'ida tug'ilgan u yerda u boshlang'ich ta'limni oldi lekin oilasi ko'chib borgan quvaytda maktabni tugatdi mashal hamas asoschilaridan biri bo'lib u tashkil topgandan beri harakat yetakchilari qatorida ikki ming o'n yettinchi yillarda hamas siyosiy byurosi prezidiumini boshqargan ikki ming to'rtinchi yilda shayx ahmad yasin vafotdan keyin esa harakat rahbari etib tayinlangan ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yilda isroil bosh vaziri benyamin netanyahu shaxsan isroil razvedkasidan xolid mashalga suiqasd rejasini ishlab chiqishni so'ragan oradan ko'p o'tmay o'n nafar masad agenti mashal o'sha paytda istiqomat qilayotgan iordaniyaga soxta kanada pasportlari yordamida kirib ammanda uni zaharlashga uringan iordaniya hukumati suiqasddan xabar topgan va masadning ikki zobitini hibsga olgan keyin iordaniya qiroli husayn isroil bosh vaziridan ishlatilgan zaharga qarshi dori so'radi biroq netanyaxu dastlab buni rad etdi suiqasd urinishi kuchli siyosiy tus oldi va amerika prezidenti bill Clinton mojaroga aralashib netanyaxuni iordaniyaga kerakli antidotni berishga ko'ndirdi 2006 yil mart oyida mash'al hamas delegatsiyasini moskvaga olib borgan va u yerda rossiya tashqi ishlar vaziri sergey lavrov va butun rus patriarxi aleksey II bilan uchrashgan keyingi yili 2007 yilda mashal yana moskvaga bordi mash'al 2012 yil 7 dekabrda g'azo sektoriga qaytdi falastinning rafah nazorat o'tkazish punktida uni falastin ma'muriyati rahbarlaridan iborat delegatsiya kutib oldi va g'azo shahrigacha mashg'alni butun yo'lda uni oddiy falastinliklar qarshilab turdi mahmud zahar mahmud zahar ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yilda g'azo shahrida tug'ilgan otasi falastinlik onasi misrlik bolaligini misrning ismoiliya shahrida o'tkazgan u butun maktab ta'limini g'azoda oldi so'ng qohiradagi ayn shams universitetida tahsil oldi 1971 yilda umumiy tibbiyot bakalavriatini va 1976 yilda umumiy jarrohlik magistri darajasini oldi o'qishini tamomlagandan so'ng u g'azo va xon yunusdagi kasalxonada shifokor bo'lib ishladi to isroil hukumati uni siyosiy qarashlari uchun ishdan bo'shatgunga qadar zahar hamas siyosiy rahbariyatining eng nufuzli a'zolaridan biri sanaladi 1988 to'qqiz yuz sakson sakkizinchi yilda hamas tashkil etilgandan atigi olti oy o'tgach mahmud zahar olti oyni isroil qamoqxonalarida o'tkazdi u shuningdek ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yilda isroil tomonidan marj az zuhurga olib ketilgan falastin yetakchilari orasida edi va ular bir yil davomida kuzatuv ostida yashadilar ikki ming beshinchi yilda hamas falastin ma'muriyatidagi umumiy saylovlarda g'alaba qozongandan so'ng zahar ismoil xaniyaning yangi hukumatida tashqi ishlar vaziri lavozimini egalladi ammo mahbud ambos uni xaniya bilan birga iste'foga chiqardi shu bilan falastin ikkiga bo'linib ketdi biroq bundan oldin ham isroil razvedka xizmatlari uning g'azo sektoridagi uyiga salkam 500 yuz kilogramli bomba tashlaganda zahar bu suqasdan omon qolgandi hujumda uning to'ng'ich o'g'li Xolid halok bo'lgan biroq uning o'zi yengil jarohatlar bilan qutulib qolgan 2008 yilda zahar ikkinchi o'g'lidan ham ayrildi hasan 15 yanvar kuni g'azo sektori sharqida isroil reydi paytida o'ldirilgan al qassam brigadasining 18 nafar jangarisidan biri edi zahar bir qancha intellektual ocherklar siyosiy nutqlar va boshqa adabiy asarlar muallifi jumladan zamonaviy jamiyat muammolari qur'on nuqtai nazaridan quyosh ostida joy yo'q bu beniyamin netanyoxoning quyosh ostida joy kitobiga javoban yozilgan va yo'lkada romanning muallifi ayni podkast bbc ning ammandagi muxbiri lina al shavabke maqolasi asosida tayyorlandi